Assalomu alaykum, Angren ahli. Bugungi manzilimiz Ko'kterak mahallasida joylashgan. Sizlar uchun 5 sotixli hovli uy topib qo'ydik. Bu hovli uyimizni bo'm-bo'sh uchastka hisobida narxiga to'g'rilab beriladi. Qani unda sizlarni uzoq kuttirmasdan ichkarini birgalikda ko'ramiz. Mana hovlimizni ko'rib oldik. Boshida aytib o'tganimdek, bu hovlini bo'm-bo'sh yer hisobida narxida beriladi. Narxi 48 ming etib belgilandi. Yana ham kelishtirib beradigan joyi bor. Bunaqa arzon uylarni o'tkazib qo'ymaslik uchun bizga obuna tugmachasini bosib qo'ying. To'liqroq ma'lumot olish uchun описаниеda raqamlar yozib qoldiriladi.